o'g'rilar o'g'illikni qilishadi o'g'illik o'zi yaxshi ishmi zulm ham adolatsizlik ham o'zlari adolatsizlikni qildi birovni mulkini nohaq ololdi endi bo'layotganda adolat bo'lishini xohlashadi aytdikku fitrat komillikni yaxshi ko'rishlik sebho komil bo'lish o'g'irlikni qildi zulmni qildi adolatsizlikni qilib turib bo'layotganda adolatli bo'lsin bo'lish deb qo'yadi yoki zinoni qilgan zinoni hamma turini qilgan yigit ifloslikni hammasini totib qo'ygan yigit uylanayotganda pokiza iffatli hayoli ayolni istaydi ko'rdinglarmi fitrat nimaligini insonni fitrati komillikni doim yaxshi koradı. Ama sibğa bon, kamil buluştuk. Sibğanı kim beradı? Allah beradı.